Hammaga assalomu alaykum, qizlarjonlar. Kim jiyaniga hali hayitga narsa olmagan bo'lsa, mana sizlarga eng zo'r hayitli, juda chiroyli заколка chalarimizdan kelgan. Hamma onlayn magazinlarda donasini 10 mingdan sotilayotgan paytda bizda esa biza juftini 10 ming so'mdan qo'yib yubordik. Hayit munosabati bilan. Sizlarga, ya'ni ikkita mana shunaqa сердечка dan zakaz qilasizlar va sizlarga 10 ming so'mga tushadi. Ya'ni donasi 5 mingdan. Bunisi esa mantiyaning shapkasi. Bunda donasini 20 mingdan sotishyapti. Biz esa donasini 10 mingdan qo'yib yubordik. Hammasi sizlar uchun. Bizda bu yerda assortiment juda ham ko'p. Bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Hammaga yetadi. Sifatiga gap yo'q. Hammasi zo'r. Bir xillar shuni qo'lda yasab sotishyapti, to'g'ri. Qo'l mehnati, yomon demayman, lekin eshityapman, uni tezda yomon bo'lib ketyapti, chiqib ketyapti. Качество si yaxshi emas. Biza buni Xitoydan o'zimiz olib kelamiz, qizlarjonlar. O'zimiz olib kelamiz. Качество si juda ham zo'r. Boshida juda ham